bir mamlakat bo'lgan ekan. Bir mamlakatda podshoh 1 yilgagina saylanar ekan. 1 yildan keyin uni bitta orolga olib borib tashlashar ekan. Doimiy holatda shu ish takrorlanar ekan. Bir kuni bitta podshohni muddat tugagan orolga olib borib tashlab qaytib kelishsa, bir kema talofatga uchragani bir dana to'singa bir yigit osilib kelayotgan ekan. Hali yigit kelishibdi, biz seni qutqarib olamiz, bitta sharti bor, bizga shoh bo'lasan, 1 yildan keyin seni shu orolga olib kelib tashlaymiz. Yigit rozi bo'ldi. Shoh bo'lgani 3-kuni borib orolni men tomosha qilaman dedi. Kelsa orolda bo'rilar, sherlar yurganmish. Avvalgi podshohlarning jasadini yeb suyuklari qolib ketganmish. Yigit buyruq beribdiki, bu yoqda bitta qasr qurasiz. O'zini maoshini qisqartirgan holatda kelib, tez-tez xabar olib turar ekan. Muddati tugagan kuni uni ham yigit ham chiroyli kiyintirishadi, atir bilan sepishadi, shahar aylantirib orolga olib borib qo'yadi. Hamma shohlar xafa bo'lgan bo'lsa, yigit xursand bo'lgan holatda ketadi. Chunki u boradigan orolini obod qilib qo'ygan bo'ladi. Shoh bu sizlar bilan man. Muddat yo'q. Orol yo'q. Agar obod qilib qo'ysa, biz ham xursand bo'lgan holatga ketamiz.